kekshilida bu tez bo'shanish, aloqa paytida og'riqlar. Bizda jinsiy tarbiya degan narsa yo'q. Tiy a'zolarining nomini bilishmaydi. Masturbatsiya o'zi zarar emas. Mani ismim Nargiza Iskandarovna, men amaliyotchi psixolog-seksologman. Seksolog bu shunaqangi mutaxassis, bu odamlarga jinsiy hayotda bo'lgan muammolarni hal qilishga yordam beradigan mutaxassis. Seksolog o'zi qanaqa muammolarni hal qiladi? O'zi juda ham ko'p muammolar bor. Ayollarda alohida, erkaklarda alohida, er-xotin juftlarda boshqa, bolalarda ham, podrostliklarda ham muammolar paydo bo'lishi mumkin. Eng asosiy bu именно jinsiy hayotda bo'lgan muammolar. Masalan, erkak kishilarda bu tez bo'shanish, ereksiya bilan bo'lgan muammolar, jinsiy aloqada bo'lgan qanaqadir oilaviy muammolar paydo bo'lishi mumkin. Ayollarda jinsiy aloqa paytida og'riqlar va boshqa muammolar. Bu muammoga qarab, chunki ba'zi vaziyatlarda biz shaxsiy individual ravishda har bir shaxs bilan ishlaymiz yoki ba'zi vaziyatlarda er-xotinni jufti bilan ikkalasi bilan ham ishlasak, yaxshi natijaga boramiz. O'zbekistonda bitta katta muammo bor, bizda jinsiy tarbiya degan narsa yo'q desa bo'ladi. Chunki jinsiy tarbiya bu katta jarayon, kichkina yoshdan boshlab bolalarga tushuntirish kerak. Lekin bizda katta muammo bor, shu odamlar tushunishmaydi jinsiy tarbiya nimaligini. Agar esingizda bo'lsa, 2-3 yil oldin shunaqa taklif bo'ldi bizani senatorlarimizdan, shu jinsiy tarbiyani bog'chadan va maktabdan boshlash kerak. I ko'p ota-onalar qarshiligini ko'rsatishdi. Lekin boshida nima qilish kerak edi? Boshida ota-onalarga tushuntirish kerak edi, jinsiy tarbiya nima degani. Chunki jinsiy tarbiyaga birinchi navbatda bu anatomiya va fiziologiya, bolani badan tuzilishi, fiziologiyasi, to есть badanda tanasida bo'lgan jarayonlar haqida, gigiyena haqida, xavfsizlik haqida, munosabat haqida bo'lgan tushunchalar. И sekin-sekin, конечно, bolani уже yoshi katta bo'lganda, 12-14 yoshdan boshlab, конечно, jinsiy xavfsizlik haqida ma'lumot beriladi. No, bog'chadan yoki boshlang'ich sinflardan shunaqa ma'lumotlar berilmaydi. И shu jarayon bizani davlatimizda именно bog'chadan, maktabdan boshlab kuzatilsa, bizda ancha ko'p muammolar kamayadi. 2-3 yoshdan. Chunki boshida mana masalan 2-3 yoshar bolani biz hozir so'rasak, hamma bolalar biladi, men bu quloqim, men bu boshim, ko'zim, jinsiy organlarni, jinsiy a'zolarni nomini bilishmaydi. Lekin jinsiy a'zolarni ham anatomik, tibbiyot nomi bor. I birinchi jinsiy tarbiya именно jinsiy organlarni nomidan boshlanadi. Bola bilish kerak bu narsani. Keyin gigiyenani bilish kerak. Keyin qanday qilib o'zini xavfsizligini saqlash, to'y shaxsiy chegaralarini saqlash uchun bolaga instruksiya beriladi. Eng boshlang'ich bosqichlarda. Ну, birinchi navbatda hammada ham hayajon va qo'rquv bo'lmaydi. Ну, ko'plarda bo'ladi i ularni oldini olish uchun kelinam, kuyovam ko'p ma'lumotlarga ega bo'lish kerak. Bizani ruhiyatimiz shunaqangi ishlaydi. Agar odami xabari bo'lsa, to'liq ma'lumoti bo'lsa, shunaqa desak bo'ladi, rejasi bo'lsa, miyada, хотя бы теоретик sifatida reja bo'lsa, o'shanda tashvishlar va bezovtalar ancha kamroq bo'ladi. Bizada bitta katta xato bor, katta muammo bor. Nima uchun chimildiqda juda ham ko'p muammolar boshlanishi mumkin? Chunki bizani yosh yigitlar, kuyovlar va kelinlar ma'lumotlarni, ma'lumot kamroq bo'ladi. Shunaqa
kerakli darajada ma'lumot bo'lmaydi. Bittan, bittan, bittan azgina azgina faktlarni biladi. Keyin shu faktlar to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Shu stereotiplar bilan, miflar bilan miyasi to'la bo'ladi i bularni asosida noto'g'ri qaror chiqaradi i psixologik tomondan undan keyin muammolar paydo bo'lishi mumkin. Individual ravishda ну, вообще eng вот ideal ravishda desek, ideal ravishda это bolalikdan boshlab jinsiy tarbiya bo'lish kerak. I to'ydan oldin, mana hozir bizani yosh kelin-kuyovlar zaksdan oldin anu tekshiruvlardan o'tishadi-ku, shifokorlarga, dispanserlarga borishadi-ku, analizlarni topshirib. Men nima qilardim? Men o'shanda majburiy leksiyaga kirgizardim bu yoshlarni. Masalan, zaksdan oldin shu jinsiy aloqa haqida, birinchi jinsiy aloqa haqida leksiya shunaqa seminarga o'xshagan yoki leksiyaga o'xshagan shunaqa dars o'tib berardim, uni majburiy qilardim. Mani qo'limdan keladigan bo'lsa. Yanga ham, kuyov jo'ra ham ularni xabari bormi? Ну, to'liq desek, именно ilmiy tomondan, fakt tomondan. Ba'zilar bilishadi, ba'zilar bu o'zini vazifasini oxirgacha bajara olmaydi. Psixologik holat bo'lishi mumkin, to'y sababi psixologik bo'lishi mumkin va sababi fiziologik bo'lishi mumkin. Poytamo, mana oldimga shunaqa muammolar bilan erkak kishi kelsa, masalan, birinchi navbatda mana birinchi savolim, siz qachon urolog shifokorga bordingiz? Agar boshida o'zi shifokorga borish kerak. Agar shifokor tekshiruvlardan keyin aytsa, shu sog'liq bilan bo'lgan bog'liq hech qanaqa muammolar yo'q, o'shandan keyin biz aniq etishimiz mumkin, shu bu psixologik muammo. Lekin ko'pincha vaziyatlarda даже fiziologik muammo bo'lsa, uni yoniga psixologik muammo ham qo'shiladi. Erkaklarda tez bo'shanish, erektil disfunksiya va jinsiy hayot bilan jinsiy hayotdan nima desak bo'ladi, oxirgacha zavq ola olmaydi. Erkak kishi shunaqa narsa bor. Ayol kishilarda bu jinsiy xohish kam, orgazm ola olmaslik va jinsiy aloqa paytida bo'lgan og'riqlar. Da, jinsiy tarbiya yo'q. Jinsiy tarbiya bor, yo'q. Bu kim bu temalar juda ham yopiq. Ko'p uyat degan narsa bor. Odam ichidan uyalib, o'zini o'zida bor muammolarni yoki xohishlarni tashqariga chiqara olmay, ko'p yildan beri shu vaziyatda bo'lsa, undan keyin shu psixologik muammolarga olib borishi mumkin. Agar ayol kishi sog' bo'lsa, hech qanaqa zarar bo'lmaydi. Buni ayol kishi o'zi biladi. Agar o'zi bilmagan bo'lsa, o'shandan kuzatadigan homiladorlikni kuzatadigan akusher-ginekologdan so'rash kerak. O'zi homiladorlik paytida jinsiy aloqa mumkin. Bu hech qanaqa protipokazaniyalarga kirmaydi. Lekin agar ayol kishida shunaqa degan narsa bor, xavfli homiladorlik bo'lsa, o'shanda mumkin emas. Attak ayol kishi sog' bo'lsa, erkak kishi sog' bo'lsa, bolaga hech qanaqa zarar tomoni yo'q. Mumkin, no qiyin. Juda ham qiyin. Bu prosta qarang, o'zi jinsiy aloqa bu nima? Ko'pincha jinsiy aloqani bu faqat jinsiy a'zolarning aloqasi deb hisobga olishadi, lekin bu noto'g'ri. Agar biz seks degan so'zni именно termin asosida, ilmiy termin asosida olsak, seks ingliz tilidan bu jins deb tushunsak bo'ladi, tarjimasi shunaqa bo'ladi. I ularni seks degan terminni ma'nosi qanaqa? Jinslarni kommunikatsiyasi, jinslarni har taraflama aloqasi, emotsional, energetik, mental va albatta jismoniy aloqa. I agar biz shunaqa qisqamas, shunaqa keng tushuncha asosida jinsiy aloqaga qarasak, biz tushunamiz, shu jinsiy aloqani ichida juda ham ko'p har xil jarayonlar bor.
Erahatanuchun bu judayam munosabatlar uchun bu judayam muhim jarayonlar. Поэтому jinsiy aloqa bu baribir munosabat uchun judayam muhim narsa. Shunaqa oilalar bor. 7 yil ichida, 10 yil ichida, 12 yil ichida jinsiy aloqasiz yashashgan. Lekin ikkalasi ham baxtsiz bo'lgan. Shunaqa qoida yo'q. Hech qanaqa norma degan narsa yo'q. Bu partnyorlarga, to есть ikkala juftlarga ham qarab hal qilishimiz mumkin. Qaror, ну, bitta qanaqadir son, bitta qanaqadir sifra chiqarishimiz mumkin. O'zi bu ko'proq jinsiy konstitutsiyaga bog'liq. Ikkalasini ham jinsiy konstitutsiyasiga bog'liq. Masturbatsiya o'zi zarar emas. O'zi bu norma degan narsa. Ko'p odamlar buni tushunishmaydi, lekin bu norma degan narsa. Lekin odam oshirvorsa, juda ham ko'p urgan bo'lsa, masturbatsiyaga shunaqangi holatlar bor. Bizda masturbatsionna zavisimost degan narsa bor. Bu rostdan muammo. Qanaqa zarar yetkazish mumkin, что odam реальный jinsiy aloqadan masturbatsiyani tanlaydi. Вот bu уже muammo. Buni hal qilish uchun faqat mutaxassisga borish kerak. Odam o'zi shu zavisimostdan chiqa olmaydi. А так hech qanaqa zarari yo'q. Ну, конечно, oddiy gigiyena bo'lish kerak. То есть toza chiroyli gigiyenik anaqalada qilish kerak. А так hech qanday ortiqcha zarar, sog'lig'iga bo'lgan zarar yo'q. Ishlarsa ishlatishmaydi. Shuning uchun bizani speed bo'yicha va infeksiyalar bo'yicha statistikamiz juda ham katta. Abortlar bo'yicha anaqalarimiz statistikamiz juda ham katta. Hech kim ko'rsatmaydi bu statistikani. Lekin kamida bitta klinikada kuniga 10 ta 15 ta abort qilinadi. Tasavvur qiling, qancha ayol kishi o'zini saqlamadi. Da, ishlatiladi, lekin hammaga ham bu to'g'ri kelmaydi. Hozirgi zamonda, hozirgi paytda kontratsepsiyani juda ham ko'p vositalari bor. Uje oldin ular xavfli edi, hozirgi zamonda uje ular polnosyu xavfsiz. Gormonal tabletkalar bor, spirallar bor, kapsulalar bor, ukollar bor, ham juda ham salfetkalar bor, svechalar bor, juda ham ko'p vositalar bor. И ayol kishi именно ginekolog shifokor nazorat atada o'ziga mos kelgan vositani tanlash kerak. Lekin ko'plar даже bu imkoniyatdan foydalanishmaydi. Даже oilaviy poliklinikaga borsa, o'sha yerda shu vositalarni bepul berishadi. То есть kimdir aytsa, "Meni pulim yo'q", bu ham anaqa opravdaniya emas. Bu prosta ayol kishining o'zini mas'uliyati, o'ziga bo'lgan munosabati. Kimdir dori ichadi. Просто презерватив va спираль bu ikki xil narsa. Презерватив bu ko'proq infeksiyaga bo'lgan vosita. А спираль bu faqat homiladorlikdan saqlaydigan narsa. Agar noto'g'ri o'rnatilgan bo'lsa yoki ayol kishida противопоказаниялар bo'lsa, ha, albatta zarar. Ну, shifokorning nazoratida qilinadi bu baribir. Qahva. Ой, севге. Час. Икиласи ҳам эмас. Помада. Телеграм. Икиласини ҳам танласа бўлади. Mutaxassis odam tanlamaydi. Men qayda bormayman ku erkaklar yo'q, chiqib keting. Sizga kerak emas yordam. Osh. Toshkent. Bir-biringizni asrayla va hayotingizni hech qachon bekor o'tkazmanglar.